to'ydan keyin uyga axlat tashab ketish o'rtoqlar musorga pul to'layapsizlarmi Nech pul mусорni oyliki o'n ikki mingmi haliyam bormi bu odat? Hali ham bormi kuyov bola keling kuyov ertalab sahar turib eshik shipiradida o'shani uchun tashlab ketasizlarmi ahllat unaqa qilmanglar yaxshiemas birovga ozor berish bo'lib qoladi birovga zulm bo'lib qoladi birovga ozor berish bo'lib qoladi u kelin kuyovni ertalab turib eshik shipirishi bir axlatni olish uchun emas bir qanaqadir ramziy ma'nolar ham bor top toza bo'lsa ham chiqishisveadi qandaydir bunda nima bor bilasizmi bu bir joy o'zi axlatida tozalab degan ma'no emas o'sha kelin o'sha xonadonga sal o'rgansin degan ma'no bo'ladi o'sha xonadonga sal ko'niksin bunday tashqariga chiqib ko'rsin bu, bu misol yangi uyga keldida qanaqa ko'chasi qanaqa boshqa boshqa deb agar e, bitta narsani yaxshi bilib olinglar shu bizni urfiy odat bor kelin kuyov ertalab sahar chiqib ko'cha shipirishi agar ko'cha da nomahram erkaklar o'tadigan joy bo'lsa u ayollar ham chiqib shipirtirmanglar katta yo'lni yoqasi bo'lsa ayniqsa endi uncha odam o'tmaydigan e, deyarli o'tmaydigan bir chekka joylar bo'ladi oshunaqa bo'lsa endi man bilmadim lekin doimiy nomahramlar o'tadigan bo'lsa yangi kelinchakni chiqarib yubormaslik kerak nomahram o'tgan odamni ko'zi tushadimi unda nima qilinadi de, desa mana mana shu uyda misol oladigan bo'lsangiz bunaqangi sahrlarda u duvollarni tagini yangi kelinchak shipiradi tashqarini kim shipiradi o'ziz shipirasiz o'ziz kuyov bolani o'zi shipiradi nima bo'libti gunohdan teylik uchun shipiraverasiz gapirgan gapiraversin kulgan kulaversin bu xotindan qo'rqmaslik qo'rqishlik emas bu bu taqvo bu to'g'ri aytyapman bu taqvo mana shu tarafini e'tiborga olib qo'yinglar lekin endi sizlar u kuyov bolani eshigini tagiga axlat tashlab ketsalaring u mumkin emas u birovga ozor birovga ziyon bo'lib qoladi musorni pulini to'langlar vaqtida yo'q bitta gapda bitta gap bugun bitta ish bo'ldi nima unday deyapsiz desangiz bugun bitta joyga mehmonga borguvding mehmonga boruvdik ichkarida xonada o'tirsak bu chaqimchilikka endi sizlarga palon xonadon u chaqimchilikka kirmay palon xonadon demaganimdan keyin uyni ega shu musordan keldi bir ayol kishi bir o'n uch mingmi kitarsasi bor to'lab qo'ying desam chiqib olib ahu bilan urishyaptida to'lamayman o'n besh ming bor u o'sha chekayotgan odamni bir pacha sigareta o'sha o'n ikki mingmi nechi pul musorni puli o'n ikki ming o'shani e, ham to'lamayman deydi uydai gaz ha endi bir bir million bo'lsa ekan ekana bir million besh yuz ming bo'lsa ekan haligi gazlarimiz svetlarimiz gohida ko'p yozib you qishi bilan bitta hisoblasangiz bir million shuncha yoqib yubordimmi deysiz a kerak bo'lsa o'sha bir millionni ham to'laymiz iloji yo'q gazdan svetdan kelsa to'laymiz endi shuni biz ishlatgan narsamiz u biz iste'mol qilganimiz u bo'ynimizdagi qarz uchun gazni pullarini ham to'langlar svetni pullarini ham to'langlar musornikini ham to'langlar o'n besh mingni to'lamayman deb urishyapti uyda egazi man qulog'im eshitib turibman xijolat bo'lib ketdim man chiqib o'zim to'lab oakin dedim u haligi kommunal to'lovlar u qarz hisoblanadi kommunal to'lovlarni ham o'z vaqtida to'lab bolinglar